Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar, hurmatli Paradise a'zolari. Sizlar bilan bugun 8-sinf O'zbekiston tarixi darsligining 20-mavzusini o'rganamiz. Buxoro amirligining tashqi siyosati deb nomlanadi. Demak, mavzumuzni boshlaymiz. Amirlik tashqi siyosatining asosiy tamoyillari. Buxoro amirligining tashqi siyosatida diqqat qilamiz. Birinchidan, O'rta Osiyoda mavjud 3 o'zbek davlatlari orasida yetakchi mavqega ega bo'lish va qulay imkoniyat tug'ilganida ularni bo'ysundirish vazifasi. Ikkinchidan, Xurosonda mustahkam o'rnashib olish. Uchinchidan, Rossiya va boshqa davlatlar bilan savdo munosabatlarini rivojlantirish. To'rtinchidan, O'rta Osiyo mintaqasidagi barcha musulmonlarning amiri sifatida musulmonlarning Astraxan orqali Makkaga haj safariga borib kelishlarini ta'minlab turishni yo'lga qo'yishdan iborat bo'lgan. Buxoro amirligining oldida turgan asosiy maqsadlari. Mang'itlar o'zlarini musulmonlarning amiri deb hisoblaganlar. Davom etamiz. Mang'it amirlari Rossiya bilan munosabatlarga katta ahamiyat berganlar. Buning sababi Rossiya bilan keng savdo-sotiq o'rnatish va Astraxan orqali haj safariga ruxsat olish hisoblangan. Oldingi mavzularda ham o'tilgan edi. Buxoroning Rossiyaga elchiligi ayniqsa 18-asrning so'nggi choragida Ernazarbiyning Rossiyaga 2 marta tashrifi orqali bilib olishimiz mumkin. 18-asrning so'nggi choragida elchi Ernazarbiy Rossiyaga 2 bor, ya'ni Doniyolbiy otaliq davrida 2 bor jo'natilgan. Ernazar Maqsudov hisoblanadi bu Ernazar elchi. U keng dunyoqarashga va bilimga ega diplomat hisoblangan. Ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlashga qo'shgan hissasi uchun elchi Ernazarbiyga hatto Rossiya imperatori Yekaterina II Buxoroda madrasa qurish uchun pul ham ajratgan, mablag' ajratgan. Shu pulga qurilgan Ernazarbiy madrasasi hozirgacha saqlanib turibdi. Buxoroda qurilgan. Diqqat qilamiz, Ernazar elchiga Yekaterina II madrasa qurish uchun pul ajratgan. Shunday savollar ham bo'lib qolishi mumkin. Qaysi Rossiya imperatori Buxoro amirligining elchisiga madrasa qurish uchun mablag' ajratdi degan savolga ham duch kelishingiz mumkin. Albatta bu Yekaterina II Ernazar Maqsudovga ajratgan madrasa qurish uchun mablag'. Davom etamiz. Ernazarbiy elchi sifatida savdo aloqalarini rivojlantirishdan tashqari Astraxan shahrida Rossiya tomonidan jome masjidi qurdirishga va amirlik fuqarolarining Astraxan orqali haj safariga erkin borib kelishlarining kafolatlanishiga ham erishgan. Ernazarbiy elchiligidan Doniyolbiy siyosiy maqsadlarni ham ko'zlagan edi. Doniyolbiy davrida jo'natilgan bu Ernazar elchi. Misol uchun Buxoro Usmonli davlati, ya'ni Usmonli davlati bu Turkiya hisoblanadi. Buxoro Usmonli davlati munosabatlari haqida Rus hukumatining qanday fikrda ekanligini bilish maqsadida ham jo'natilgan Ernazarbiy. Uning topshirig'iga ko'ra elchi Rus hukumatiga Buxoroning Usmonli davlati bilan do'stlik aloqalarini mustahkamlashga harakat qilishini ma'lum qilgan. Shuningdek, Rossiya orqali Istanbul shahriga borish uchun ruxsat ham so'ragan. Albatta, Rus hukumati Buxoroning asosiy raqiblaridan biri Usmonli davlati qatorida turishni istamagan. Shuning uchun ham Rus hukumati Doniyolbiyning barcha iltimoslarini bajargan. Buxoro Rossiya siyosiy munosabatlarida 1797-yilda Amir Shohmurod yuborgan Polvonquli qurchi elchiligi alohida o'rin tutadi. Biz bilamizki, Amir Shohmurod 1785-1800-yillarda Buxoro amirligini boshqargan amir hisoblanadi. Amir Shohmurod davrida Polvonquli qurchi boshchiligida Rossiyaga elchi jo'natilgan 1797-yilda. Polvonquli elchiligi yuborilishidan maqsad Eronning Buxoro amirligiga xavf solayotganligi sabab bo'ldi. Bu davrda Kavkazda Rossiya-Eron munosabatlari ham yomonlashgan edi. Bu fursatdan foydalanib qolish uchun Amir Shohmurod Buxoro-Eron o'rtasida urush kelib chiqadigan bo'lsa, Buxoro va Rossiya birgalikda harakat qilishni taklif etadi. Amir Shohmurod Rossiyaga birgalikda harakat qilishni taklif etadi. Lekin Rossiya bunga rozi bo'lmaydi. Sababi Yevropadagi muammolari bilan band edi Rossiya bu paytda. Amir Haydar va Amir Nasrulloh hukmronligi davrida ham Buxoro-Rossiya munosabatlari davom etgan. Har ikki tomon ham elchilar yuborib turishgan. Misol uchun, Amir Haydar yuborgan elchilar Rossiya hukumati oldiga Ural daryosining Osiyo qit'asi qismidan amirlik savdogarlariga haq to'lamasdan chorva mollari boqishlari uchun joy ajratib berish
Birinchidan, ikkinchidan Buxoroga po'lat sotish, savdo karvonlarining talanishiga yo'l qo'ymaslik kabi talablarni qo'ygan. Bu masalalar ichida chorva mollari boqish uchun boj to'lamaslik iltimosi qabul qilinmagan. Boshqa talablar esa qabul qilingan. Xususan Amir Haydardan so'ng Amir Nasrulloh hukmronligi davrida ham elchilar Rus hukumati oldiga Buxoro tovarlaridan olinayotgan boj to'lovlarini kamaytirish, tog'-kon ishlari olib borish uchun mutaxassislar yuborish hamda amirlikka zambarak quroli sotish kabi masalalarni qo'ygan Amir Nasrulloh hukmronligi davrida elchilarga. Bu davrda Buyuk Britaniya josuslari va tovarlari ham O'rta Osiyoga kirib kelish kuchaygan, shuning uchun bu Rossiyani xavotirga tushirgan. Masalan, Hindistondan, ya'ni Banoras hududidan kiritilayotgan ingliz tovarlari bu davrda o'sha davrdagi Rossiya va Buxoro tovarlaridan 6-9 marta arzon hisoblangan. Arzon bahoda sotilgan. Bu esa albatta Rossiyani tashvishga solib qo'ygan. Amir Nasrullohning tog'-kon mutaxassislar yuborish to'g'risidagi iltimosi qabul qilingan. Ular Buxoroga savdo karvonlariga qo'shib jo'natilgan. Lekin karvon yo'lda hujumga uchrab, muhandislar ekspeditsiyasi katta qiyinchiliklar bilan Orenburgga qaytib keladi. Demak, diqqat qilamiz, 1858-yilda Buxoroga polkovnik Ignatiev boshchiligida Rossiya elchilari jo'natiladi. Bu Buxoro amirligining mustaqil davlat maqomidagi oxirgi elchiligi hisoblanadi. E'tibor beramiz. Buxoro amirligiga Rossiyaning yuborgan oxirgi elchiligi yoki elchilari qachon, kim boshchiligida degan savolga duch kelishingiz mumkin. 1858-yilda Buxoroga polkovnik Ignatiev boshchiligidagi oxirgi Rossiya elchilari. Muzokaralar davomida Rossiya savdogarlariga Buxoroda katta imtiyozlar berilgan. Bu paytda Amir Nasrulloh Buyuk Britaniya elchilarini qabul qilmasligini, Afg'oniston amiridan ularni Buxoroga o'tishlariga ruxsat bermasligini iltimos qilgan Afg'onistondan. Lekin Rossiya Ignatievdan keyin boshqa elchi yubormagan va O'rta Osiyoni bosib olishga tayyorgarlik ko'rgan. Davom etamiz. Buyuk Britaniya Rossiya raqobatchiligi 19-asrning birinchi yarmida Buyuk Britaniya va Rossiya O'rta Osiyoda raqobat kuchayib ketadi. Ikki davlat o'rtasida, Buyuk Britaniya va Rossiya o'rtasida. Bunga sabab xaritaga nazar tashlaydigan bo'lsak, Buyuk Britaniya Hindistonni bosib olgan edi va Afg'onistonga kelgan edi. Rossiya esa bundan xavotirga tushadi. Shuning uchun ham raqobat qilgan Buyuk Britaniya bilan. Chunki agar Buyuk Britaniya Afg'onistonni ham bosib oladigan bo'lsa, keyingi navbat O'rta Osiyoga kelar edi. Shuning uchun ham O'rta Osiyoni Rossiya bosib olish niyati borligi uchun O'rta Osiyoni qo'ldan boy berib qo'ymasligi uchun Buyuk Britaniya bilan raqobat qilgan. Bundan tashqari ikki davlat o'zbek davlatlari hisobiga yangi mustamlakalarga ega bo'lishga va ularning bozorlari, boy xomashyo manbalarini va arzon ishchi kuchiga ega bo'lish maqsadida ham raqobat qilishgan bir-birlari bilan. Va Buyuk Britaniya ekspeditsiyalari ham kuchayib ketadi O'rta Osiyoga shu davrda. Diqqat qilamiz. Buyuk Britaniya dastlab 1825-yilda Zobit Murkford boshchiligida ekspeditsiya jo'natadi. Zobit Murkford boshchiligida 1825-yilda. Ekspeditsiya natijasida inglizlar Buxoro amirligini har tomonlama o'rganishga muvaffaq bo'lganlar. Bu ekspeditsiyadan xabar topgan Rossiya tashvishga tushadi va Rossiya hukumati Buxoro amiri Amir Haydarga inglizlarning bu xatti-harakatidan noroziligini ma'lum qilgan. Inglizlar navbatdagi elchi, yana 7 yildan so'ng navbatdagi elchilik missiyasini jo'natadi. 1832-yilda Alexander Byornus boshchiligidagi navbatdagi ingliz missiyasi Buxoroga keladi. U o'zini arman savdogari deb tanishtiradi va Buxoro amirligi qo'shbegisi bilan aloqa bog'lay oladi. Byornus katta ma'lumotlar to'plab qaytishga muvaffaq bo'ladi. Buyuk Britaniya hukumati Hindiston bilan O'rta Osiyo o'rtasida savdo aloqalarining kengayishiga, o'zining o'zbek davlatlaridagi ta'sirini kuchaytirishga bel bog'lagan edi. Bu paytda Buyuk Britaniya ham shuning uchun ham bir qancha ekspeditsiyalar uyushtirgan edi O'rta Osiyoni yaxshi o'rganish maqsadida. 1839-yili Buyuk Britaniya Afg'onistonga qarshi harbiy harakatlar boshlaydi. Shu davrdan boshlab Rossiya Buyuk Britaniya munosabatlari yanada keskinlashadi. Agar Afg'oniston bosib olinsa, navbat O'rta Osiyoga kelish mumkin edi. Shuning uchun ham Rossiya shu
Rossiya Buyuk Britaniya munosabatlari yomonlashgan 1839-yildan so'ng. Bundan tashqari Rossiyaga Buyuk Britaniya Qora dengizdan ham xavf solib turgan edi. Shuning uchun ham Rossiya Buyuk Britaniya harbiy flotining Qora dengizdagi xavfini ham yo'qqa chiqarishga harakat qilgan. O'rta Osiyoni egallash bu orzusini ro'yobga chiqarar edi. Chunki Rossiya Buyuk Britaniya uchun o'ta muhim bo'lgan Hindistonga bevosita tahdid solish imkoniga ega bo'lardi. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzumizning asosiy ma'lumotlarini takrorlab chiqaman. Chunki bu juda ham katta ma'lumotlarga boy mavzu hisoblanadi. Xo'sh, mavzumuzni takrorlab o'tamiz. Diqqat qilamiz. Mang'itlar o'zini musulmonlar amiri deb hisoblaganlar, musulmonlar amiri bo'lishni orzu qilganlar, mang'itlar. Buxoro Rossiya munosabatlarida asosiy elchilik bu elchi Ernazarbiy elchiligi hisoblanadi. Ernazar Maqsudov Rossiyaga 2 marta elchi bo'lib borgan. Rossiya Buxoro munosabatlari 18-asrning so'nggi choragida rivojlana boshlagan Ernazar elchi tomonidan. Ernazar elchi Rossiya bilan elchilik o'rnatishda muhim o'rin tutganligi uchun hatto unga Rossiya imperatori Yekaterina II Buxoroda madrasa qurish uchun mablag' ham ajratgan. Demak, davom etamiz. Keyingi ma'lumotimiz Ernazarbiy elchiligi Doniyolbiy otaliq davrida jo'natilgan. Buni ham bilib qo'yishingiz kerak. Ernazar elchi Doniyolbiy otaliq davrida. Keyingi elchilik Buxoro Rossiya siyosiy munosabatlarida 1797-yilda Amir Shohmurod Polvonquli Qurchi boshchiligida elchi jo'natadi. Buxoroga Eron tahdid solishi sababli Amir Shohmurod Rossiyaga elchi qilib jo'natadi Polvonquli Qurchini 1797-yilda. Va Amir Haydar va Amir Nasrulloh hukmronligi davrida ham elchilar jo'natilgan. Rossiyaga aloqalar to'xtab qolmagan. Amir Haydar yuborgan elchilar Rossiya hukumati oldiga Ural daryosining Osiyo qit'asi qismidan amirlik savdogarlariga haq to'lamasdan chorva mollari boqishlari uchun joy ajratib berish talabini qo'yadi. Bundan tashqari Buxoroga po'lat sotish, savdo karvonlarining talanishiga yo'l qo'ymaslik kabi masalalarni qo'ygan. Bu masalalardan chorva mollarini boqish uchun haq to'lamaslik iltimosi qabul qilinmagan. Amir Nasrulloh hukmronligi davrida esa Rus hukumati oldiga Buxoro savdogarlaridan olingan boj to'lovlarini kamaytirish, tog' uchun mutaxassislar yuborish hamda amirlikka zambarak qurol sotish kabi masalalar qo'yilgan. 1858-yilda oxirgi Buxoroga Rossiyaning oxirgi elchilari jo'natildi. Polkovnik Ignatiev boshchiligida 19-asrning birinchi yarmida O'rta Osiyo uchun Buyuk Britaniya va Rossiya o'rtasida raqobat boshlangan. Shu sababli Buyuk Britaniya missiyasi jo'natila boshlangan. Buyuk Britaniya dastlabki birinchi ekspeditsiyasini 1825-yilda jo'natgan zobit Murkford boshchiligida. Ikkinchi ekspeditsiya 1832-yilda Aleksandr Byornus boshchiligida jo'natilgan. U o'zini arman savdogari deb tanishtirgan. 1839-yilda Buyuk Britaniya Afg'onistonga qarshi harbiy harakatlar boshlaydi va Rossiya Buyuk Britaniya munosabatlari yanada keskinlashadi. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.